Assalomu alaykum hurmatli azizlar, sizlar bilan yana Sirojiddin. Azizlar, o'tgan videoroliklarimizda aytib o'tganimiz saytimiz Rich Birds haqida bir ikkita yana o'zining sekretlarini aytib o'tish esimdan chiqdi albatta. O'shalarni hozir sizlarga aytib o'taman. Tak, saytga kiramiz. Tak, Rich Birds. Tak. Bunga saytimizga kiramiz. Tak, teramiz kapchani. Tak, yetsinmi? Tak. Bularni hozir terib o'ttirib saytga kiramiz. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsani bir og'iz aytib o'taman. Albatta foydali bir ma'lumot bo'ladi degan umiddaman azizlar. Bu sayt menga почти ko'p foydalanuvchilarga без problema oplata qilib kelyapti. Hech ikkilanmasdan, qo'rqmasdan. Albatta agar yaxshiroq daromadga kiraman deydigan bo'lsalaringiz hisobingizni to'ldirgan yaxshi. Mana hozir sizga tak. Men bu saytdan registratsiya bo'lganman 26-aprel kuni. Tak, bugun chislo 6-may. Shu kunning ichida men ishladim. O'ta выплаченный yozyapti. 6491 rubl 52 kopek. Men shuncha pul yechib olganman bu saytda. Agar bu saytga mana pul soladigan bo'lsangiz, пополнить balans tugmasini bosasiz. Bu yerda qanaqa kошелектdan pul to'ldirmoqchisiz, xud mana Kiwi, Yandex, Bayer, bankovskiy kartadan to'ldirsangiz ham bo'ladi. Agar siz misol uchun 100 rublga hisobingizni to'ldirsangiz, bitta tovuq sotib olishingiz mumkin. Agar o'sha 100 rublingiz faqat ishlatilyapti tovuq sotib olish uchun. Agar ko'proq balansingizni to'ldiradigan bo'lsangiz, mana qarang. Siz 100 rublga balansingizni to'ldirasiz va sizga hozir bonus tariqasida 100 rublingiz bo'ladi, 10.000 serebro. Plus bonusning tariqasida 1000 rubl beradi. Значит, 11.000 bo'lyapti. 11.000 plus подарочный зеленый птица подарочный bo'lyapti azizlar. Endi 100 rubl emas, agar 1000 rublga to'ldirsak balansimiz qanday o'zgarish bo'ladi? Bizga 100.000 serebro beryapti. И подарочный 10.000 serebro. Уже 110.000 serebro bo'lyapti. Bu tovuq sotib olishimiz uchun albatta. Tovuq sotib olishimiz uchun qarang. Zeleniy turganda 1000 serebro, keyingisi желтый turibdi 2.500 serebro. Mana sizga agar 1000 rublga balansingizni to'ldiradigan bo'lsangiz albatta 3 ta mana hozir 100.000 serebro plus 10.000 serebrodan tashqari yana подарочный beryapti. 3 ta зеленый птица и 2 ta желтый птица. Bu подарочный. Чтобы siz balansingizni 1000 rublga to'ldirganingiz uchun. И yana bilet na ruletka deyapti. Bu narsa yo'q joydan kelayotgan qanday foyda desam ham bo'ladi. Bu narsani telefon orqali o'ynab bo'lmas ekan, albatta men buni sinab ko'rdim. Agar o'shanaqa qarang, 1000 rublga to'ldirdingiz, tak, agar ko'proq to'ldiradigan bo'lsangiz, bu narsa yig'ilib boradi. Misol uchun ko'p odam bu haqida esdan chiqarib qo'yar ekan. Men o'zim balansimni to'ldirgan paytim shundan 8 ta, 10 ta yig'ilgan ekan. Buni kompyuter orqali kirdimda, o'ynab turin, eng qimmat krasniy petitsiyani misol uchun hozir ko'rsataman. Xullas, mana agar summani kerak bo'lsangiz, qancha podarka berishlarini ko'rsangiz bo'ladi. Tovuqlarni hozir ko'rsataman. Qarang. 1000 rubldan 2 ta бесплатный подарочный beryapti, желтыйdan 2 ta beryapti. 10.000 подарочный. Shunda bo'lyapti, agar 1000 rublga to'ldirsangiz, 1000 rublingiz 100 monet plus 10.000 monet подарочный и 2 ta птица желтый, 3 ta bundan
besplatniy petitsiyani hisoblasak, yana 10 mingga petitsiya 13 ming. Siz 1000 rublga to'ldiryapsiz, 100 ming olyapsiz, bonusni 10 ming. Agar tovuqlarni ham pulini hisoblaydigan bo'lsak, 13 ming. Bu normalniy foyda beradigan umiddaman azizlar. Qarang. 1000 rublga balansingizni to'ldirdingiz, игровой zonaga kirasiz. Mana shunday joyga, mana qarang, ba'zi telefonda qarang, telefon bilan planshetni ochib bo'lmaydi degan qilyapti. Mana odamlar o'sha balansini to'ldiryapti-da, mana shuncha petitsiyalarni besplatniga yutib olyapti azizlar. Petitsiya eng qimmati krasnik. Krasnik agar pulga chaqadigan bo'lsak, 5000 rublga turadi. 5000 rublga bu yerda misol uchun 100 rublga to'ldirib turing. Agar 3 ta sizga bilet podarishni bo'lsa, bir marta bosib krasnik to'ldirsangiz, bu omad azizlar. U bir marta aylantirdingizmi, хотя бы желтый petitsiyani yutasiz все равно. 3 marta berdim, значит 3 ta tovuq bor degani bu. Bu bitta sirlardan bittasi edi. Agar buni kompyuterda o'ynasangiz, kriptoni qilsangiz o'ynash mumkin, telefonda o'ynash mumkin, o'ynolmaysiz ekan azizlar. Sizlarga bo'lgan yetkazmoqchi bo'lgan xabarim shulardan edi. E'tiboringiz uchun rahmat.